Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan birinchi darsimizning kimyoning asosiy tushunchalari mavzusini boshlaymiz. Bugungi mavzumizni boshlashdan oldin, ya'ni qisqaroq bo'lishi uchun bir ma'lumotni aytib o'tmoqchiman. Ya'ni biz yashab turgan borliq nimalardan tashkil topgan? Ya'ni kimyoning nazarida nimalardan tashkil topgan? Ana endi kimyoda mayda-mayda zarrachalar mavjud. Proton, elektron, neytron degan zarrachalar mavjud. Bu mayda-mayda zarrachalar o'zaro birikib atomni hosil qiladi. Proton va neytron o'zaro birlashib atomni yadrosini tashkil qiladi, va uning atrofida esa elektron harakat qiladi. Ya'ni atom proton, neytron va elektrondan tashkil topgan. Proton, neytron yadrosida, atrofida esa elektron harakat qilar ekan. Ana endi atom tushunarli bo'lgan bo'lsa, element bilan atomni farqini tushuntirmoqchiman. Davriy sistemamizni olamiz qo'limizga. Davriy sistemada 118 ta, ya'ni 118 xil element mavjud. U element hisoblanadi. Shu elementlarni tabiatda tarqalganlari esa atomlar deyiladi. Misol uchun, kislorod elementi 8-chi tartib raqamiga ega bo'lgan element. Bu elementni tabiatda tarqalgani atom deyiladi. Atom bilan element bir xil emas, ya'ni bir xil tushuncha emas. Misol uchun, davriy sistemada temir elementini ko'radigan bo'lsak, davriy sistemada temir deb yozib qo'ygani u element, uni tabiatda tarqalganlari esa atom hisoblanar ekan. Yana ham oddiyroq tushuntiradigan bo'lsak, Husniddin deb ismimni yozadigan bo'lsam, bu element tabiatda tarqalganini esa bu atom hisoblanar ekan. Bu sal qo'polroq misol. Ana endi davom etamiz. Demak, elementlar birikib nimanidir hosil qilmaydi. Elementni atomlari birlashib nimanidir hosil qiladi. Shuni gaplashamiz. Ana endi atom tushunarli. Xuddi shunaqa atomlar o'zaro birikib molekulani hosil qiladi. Mana bu chizganimiz 8 ta elektron, 8 ta proton, 8 ta neytron mavjud bo'lgan atom bu kislorod atomi hisoblanadi. 3 ta kislorod atomi, 1 ta uglerod, 1 ta kalsiy atomi o'zaro birikib kalsiy karbonat molekulasini hosil qiladi. Ya'ni atomlar birikib molekulani hosil qilar ekan. Ana endi yana misol atom yig'ilib molekula hosil bo'lishiga misol tariqasida magniy, uglerod, kislorod o'zaro yig'ilib magniy karbonat molekulasini hosil qiladi. Kremniy kislorod atomlari o'zaro qo'shilib kremniy 4 oksidi molekulasini hosil qiladi. Demak, atomlarni e'tibor beradigan bo'lsak, bittagina element atom hisoblanar ekan. A ular yig'ilgani esa molekula deyilar ekan. Ana endi molekulalar ham o'z navbatida yig'ilib moddani hosil qilar ekan. Misol uchun kalsiy karbonat molekullari yig'ilib kalsiy karbonat moddasini hosil qiladi. Magniy karbonat molekullari yig'ilib magniy karbonat moddasini hosil qiladi. Kremniy 4 oksid molekullari yig'ilib kremniy 4 oksid moddasini hosil qiladi. Tushunarli bo'libdi? Ya'ni mayda detallardan boshlanib, misol uchun kompyuter yig'adigan bo'lsak, maydasidan boshlab kattasigacha yig'iladi-ku. Nima ham? Jismlar ham mayda-mayda proton, elektron, neytrondan boshlab shu tartibda yig'ilib tashkil topadi. Demak, molekuladan modda hosil bo'lishi tushunarli. Molekula bilan modda bir xil narsa, e'tibor bersanglar. Molekula faqat bittasi molekula deyiladi, ularning yig'indisi modda deyiladi. Ana endi moddalar yig'ilib o'zaro moddalar yig'ilib jismni hosil qiladi. Hozir biz yozgan moddalar yig'ilib oq bor jismini hosil qilar ekan. Ya'ni o'zimiz yozadigan oq borning tarkibi xuddi shu moddalardan tashkil topgan. Bu nimani tushunishimizga yordam beradi? Bu biz yashab turgan borliq jismlardan tashkil topgan. Mana shu jismlar nimalardan tashkil topganligini izohlab tushuntirib beradi. Demak, tushunarlar, savol bo'lsa, savollar bo'lmasa davom etamiz. Ana endi borliq haqida ozroq tushunchaga ega bo'lgan bo'lsa, kimyo fanini endi boshlaymiz. Har bitta fanga kirishdan oldin u fan nimani o'rganilishi kerakligini bilishimiz shart. Misol uchun, biz o'tganmiz zoologiya, botanika, odam anatomiyasi hammaga tanish bo'lgan fanlar bilan. Botanika fanida biz nimani o'rganamiz? O'simliklarni o'rganamiz. Zoologiyada esa hayvonlarni o'rganamiz. Odam anatomiyasida esa odamlarning ichki tuzilishini o'rganamiz. Ya'ni har bitta fanni o'zini predmeti bo'ladi. Ya'ni fan predmeti bo'ladi. Nimani o'rganishi kerakligi. Kimyoda ham fan predmeti mavjud ekan. Kimyoda fan predmeti modda ekan. Ya'ni boya ko'rganda modda qayerda joylashganligini shuni o'rganar ekan.
Ana endi moddani o'rganarkan, yaxshi, moddani nimasini o'rganarkan degan savol qo'yiladi birinchi navbatda. Kimyo fani nimani o'rganadi? Kimyo fani moddaning tarkibini, tuzilishini, xossalarini va bir turdan boshqa turga o'tishini o'rganadigan fan. Endi har bittasiga bittalab to'xtalamiz. Tarkibini dedik. Misol uchun suv moddasini oladigan bo'lsak, tarkibi qanday o'rganiladi? Suv moddasi yaxshi, tarkibida molekulasi bor. Qanaqa? H2O molekuladan tashkil topgan. Ya'ni H2O molekullari yig'ilib H2O moddasini hosil qilgan. H2O molekulasi nimadan tashkil topgan desa, vodorod va kislorod atomlaridan tashkil topgan. Demak, tarkibi qanday o'rganilishi tushunarli. Bunga bo'yi ozroq to'xtadik. Ana endi tuzilishi. Bu suv molekulasini tuzilishi. Har bitta moddani o'zini tuzilishi bor. Biza bu mavzu tuzilishi haqida keyingi mavzularimizda gaplashamiz. Hozir umumiy tushuncha paydo bo'lsa bo'ldi. Keyin uchinchisi moddaning xossalarini o'rganar ekan. Xossalari deganda rangi, hidi, ta'mi, qaynash, suyuqlanish, muzlash, temperaturalari, agregat holatlari nazarda tutiladi. Mana misol uchun suvni tahlil qilamiz xossalarini. Suv rangsiz, suv hidsiz modda, suv ta'msiz modda. Suv 100 gradusda qaynaydi, suv 100 gradusda muzlaydi, suvning agregat holati suyuq. Har bitta moddaga mana shunday xarakteristika, ya'ni xossalarini aytadigan bo'lsak, uni xossalarini o'rgangan bo'lar ekanmiz. Demak, tarkibi tuzilish xossalari shunarli va 4-tinchisi eng qiziqlaridan, ya'ni eng muhimlaridan kimyoda kimyoviy reaksiyalar yoki bo'lmasa bir modda boshqa bir turdan boshqa turga o'tishini o'rganadi kimyo. Prezentatsiyada buni temir misolida chiroyli qilib berilgan. Temir va temirning zanglashi. Temir bor edi, temirni zangi bor. Temir yo'q bo'lib ketmayapti. Temir shunchaki bir turdan boshqa turga o'tyapti. Temir edi, temir 3 gidroksidga o'tyapti. Ana endi. Tarkibi, tuzilishi, xossalari, kimyoviy reaksiyalari umumiy tushunarli bo'lgan bo'lsa bo'ldi. Bularni eslab qolish kerak faqat. Ana endi. Yana bir boyagi tushuntirganimni umumiy birdaniga tez-tez aytib o'tamiz. Proton, elektron, neytron yig'ilib atomni hosil qilganda, ya'ni proton, neytron yadrosini atrofida elektron aylanardi. Atomlar yig'ilib molekulani, molekullar yig'ilib moddani, moddalar yig'ilib jismni, jismlar yig'ilib borliqni hosil qilgan. Ana endi bizda fan predmeti modda bo'lgandan keyin biz moddadan katta bo'lgan sistemalarni o'rganmaymiz. Moddadan kichkina bo'lganlarni o'rganamiz. Ya'ni moddani ichki tuzilishi o'rganilar ekan. Xuddi misol uchun odam desa, odamning ichki tuzilishi o'rganilar-ku. Qayerda yashaydi, qanday mashinada yuradi, unisi qiziqmas bizga. Odamning ichki tuzilishini o'rganganimiz kabi kimyo ham moddaning ichki tuzilishini o'rganar ekan. Ya'ni hammasini o'rganar ekan, mayda-mayda qilib. Bugun biz sizlar bilan, ya'ni bugungi darsimizda mana shu ichki tuzilish haqida gaplashar ekanmiz. Hozir umumiy tushunchalar berildi, savollar bo'lmasa davom etamiz. Ana endi atomdan boshlab o'rganamiz. Atomga ta'rif beramiz birinchi. Atom bu musbat zaryadlangan yadro va uning atrofida harakatlanadigan manfiy zaryadlangan elektrondan tashkil topgan elektron neytral zarracha. Ana endi ta'rifni aytdik fan tilida, ma'nosini tushunsak, yodlash ham shart emas. O'zi ta'rifni keltirib chiqarib olaverasizlar o'zlaringiz. Atom elektron neytral zarracha ekan. Elektron neytral degani plus ham emas, zaryadi minus ham emas. Zaryadsiz degani, ya'ni zaryadi 0 ga teng degani. Ana endi atomdagi zarrachalarni har bittasida o'zini massasi bor va zaryadi bor. Protonning massasi 1, zaryadi plus 1. Neytronning massasi 1, zaryadi 0. Elektronning massasi 0, zaryadi minus 1. Demak, protonimiz musbat zaryadlangan ekan. Neytronimiz zaryadsiz ekan. Elektronimiz esa manfiy zaryadlangan. Ana endi proton va neytron birgalikda yadroni hosil qiladi. Proton va neytron yadroni hosil qiladi. Uning atrofida esa manfiy zaryadlangan elektron harakat qiladi. Proton bilan neytron birgalikda nukleonlar deb ataladi. Ya'ni proton musbat zaryadlangan nukleon, neytron zaryadsiz nukleon. Nukleon degani yadroda mavjud bo'lgan zarrachalarga nukleonlar deyiladi. Uning atrofida harakat qiladigan elektron nukleon emas, chunki yadroni tarkibida emas, uni atrofida harakat qiladi. Demak, o'zimiz tilda aytamiz, atom ikki qismdan tashkil topgan, uning yadrosi va uning atrofida harakatlanadigan elektrondan. Boshqa qismi yo'q.
Atrofda elektron aylangandan keyin proton va neytron xohlaydimi yo'qmi? Uning yadrosida bo'lishi kerak, chunki boshqa qismi mavjud emas. Proton, neytron uning yadrosida bo'lgandan keyin ana endi kelib chiqadigan xulosalar haqida gaplashamiz. Endi savollar tug'iladi. Proton, neytron, elektron borligini bildik. Ularning sonini qanday qilib topamiz? Misol uchun mana bu chizganim kislorod atomini tuzilishi. Ya'ni kislorodda 8 ta proton, 8 ta neytron va uning atrofida harakatlanadigan 8 ta elektron bor. Ularni qanday qilib topdim? Ana endi birinchi kelib chiqadigan xulosamiz proton va elektron har doim atomda teng bo'ladi. Nima uchun teng bo'ladi endi savol tug'iladi-da. Chunki protonlarimiz 8 ta bo'lgandan keyin har bitta protonning zaryadi +1 bo'lsa, 8 ta protonimizning zaryadi +8. Demak, +8 bo'ldi. Hamma zaryadlarni qo'shganimizda zarachalarniki atomning zaryadi 0 chiqishi kerak. Protonning zaryadini qo'shdik. Neytron zaryadsiz. Neytronning soni ahamiyatga ega emas. Misol uchun mana shunda 10 ta neytron bo'ladigan bo'lsa ham, 10 ni 0 ga ko'paytirsam, baribir 0 zaryadni beradi. Ya'ni u bizga kerak emas. Ana endi elektronning zaryadi. Elektron zaryad beradi -1 zaryadi. +8 ga nechini qo'shsam, atomning zaryadi 0 kelib chiqadi. +8 ga qo'shishim kerak -8 ni. Shunda atomning zaryadi 0 kelib chiqadi. Demak, elektronning zaryadi -8 bo'lishi uchun nechta elektron kerak? Bitta elektronim -1 bo'lsa, demak 8 tasi -8 bo'ladi. Demak, har doim pluslar bilan minuslar soni teng bo'lishi kerak. Shunda ikkalasi yeyishib ketib, atomni elektron neytral, ya'ni zaryadsiz qilib qo'yadi. Demak, birinchi xulosa, nima uchun proton elektron teng bo'ladi desa, chunki proton va elektronning zaryadini qo'shadigan bo'lsak, 0 bo'lishi kerak. Proton elektron zaryadini qo'shganda 0 bo'lishi uchun ularning soni har doim teng bo'lishi kerak. Birinchi xulosamiz shunarli deb o'ylayman. Ana endi yadro zaryadi degan tushuncha bor. Yadro zaryadi, yadroning zaryadi degan ma'noni beradi. Mana yadromiz, uni zaryadan nima belgilayapti? Protonmi, neytronmi? Proton zaryadga ega, neytron zaryadga ega emas. Shuning uchun neytron yadroga zaryad bera olmaydi. Yadroga zaryadni proton bera oladi. Shuning uchun protonning zaryadi yadroning zaryadiga teng. Protonning bittasi +1, 8 tasi +8 bo'lgandan keyin protonlar 8 ta edi, yadro zaryadi ham protonlar soniga tengligi kelib chiqadi o'zidan o'zi. Ya'ni 8 ta proton bo'lgandan keyin yadro zaryadi +8 degan. Yaxshi bildik, proton elektron yadro zaryadi bular o'zaro bir-biriga teng ekan. Ana endi bularni qayerdan topamiz? Bular davriy sistemada berilgan. Misol uchun fosfor elementini misol qilib oladigan bo'lsak, fosforni qadar topadigan bo'lsanglar, 15-chi element. 15 bu uning tartib raqami, 31 massasi berilgan. Biz tartib raqamiga qarab uning proton elektron yadro zaryadini bilib olishimiz mumkin. Misol uchun fosfor uchun protonlar soni 15 ta ekan, elektronlar soni 15 ta ekan, yadro zaryadi 15 ta deb bo'lmaydi. Zaryadni ishora bilan yoziladi. Zaryadi +15 ga teng. Bularni hammasini tartib raqami orqali bilib oldik. Demak, proton elektron tushunarli. Qayerdan qanday qilib topishimiz? Davriy sistemadagi tartib raqamiga qarab qo'ysak, uning proton elektroni nechtaligini bilib olamiz. Ana endi proton elektron ketdi, neytronni qanday qilib topamiz degan savol bor. Hamma narsani massasi bo'ladi. Shu qatori atomni ham massasi bor. Atomni massasini nimalar tashkil etadi? Atomni massasini uning tarkibidagi zarrachalar tashkil etadi. Misol uchun tasavvur qilinglar. Supermarketga kirdizlarda kartoshka piyoz olib chiqdizlar. O'sha paketni tarkibida paketni ichini paketni massasini nimalar tashkil qiladi desa, uning tarkibidagi kartoshka va piyozni tashkil qiladi deysizlar. Xuddi shu kabi atomni massasini nima tashkil qiladi desa, atomni tarkibidagi proton, neytron va elektron tashkil qiladi deysizlar. Lekin elektron massa bermagandan keyin, ya'ni elektronning massasi 0 ga teng bo'lgandan keyin elektronning massasini qo'shmasak ham bo'ladi, chunki elektronning massasi 0. Demak, proton bilan neytronni qo'shadigan bo'lsam, massalarini bizga berar ekan nisbiy atom massasini, ya'ni protonni qo'shamiz neytronni, k
kelib chiqar ekan nisbiy atom massasi. Proton 15 ta bo'lgandan keyin massasiga ko'paytiradigan bo'lsam, protonimizning massasi 15. Ana endi AR bu atom massa. Atom massa har doim, ya'ni nisbiy atom massa har doim davriy sistemada mavjud. Uni misol uchun fosforni yuqorisida yozilgan 31 davriy sistemada berilgan. Bu uning massasi hisoblanadi. Fosforning massasi 31 ekan, protonlari 15 ta ekan. Protonlarga neytronlarni qo'shganimdan massani bergandan keyin, massadan protonni ayirsam, neytronni berish shart. Bu matematik tenglama endi. Neytron topish uchun massadan ayiraman protonni. Fosfor uchun oladigan bo'lsak, net massasi 31, protoni 15 ta, neytron topadigan bo'lsam 16 ta kelib chiqadi. Hammaga tushunarli bo'layotgan bo'lsa, yana bitta oddiyroq tilda tushuntiraman. 15 kilo kartoshka oldingiz, lekin paketi og'irligi 31 kg. Chunki sizga kartoshka bilan birga piyoz ham bor. 15 kilo kartoshka olgan bo'lsangiz, piyozingiz nechta kilogram bo'ladi desa, umumiy massadan kartoshkani ayirib tashlasangiz, piyozning massasi kelib chiqadi. Bu ham xuddi shu kabi. Savollar bo'lmasa, demak, biz proton elektronni topishni o'rgandik tartib raqamiga qarab, neytronni topishni o'rgandik massasidan protonni ayirish orqali. Va buni sabab qonuniyatlari bilan o'rgandik. O'zimizdan o'zimiz proton elektronga teng deb ketmadik. Sababi proton elektronga teng bo'lishi zaryadlari, ya'ni qo'shilganda 0 bo'lib ketishi uchun ularning soni teng bo'lishi kerak. Neytronni o'zimizdan o'zimiz massadan protonni ayiramiz demadik. Chunki atomning massasini proton bilan neytron bergandan keyin umumiy massadan protonlarni ayiradigan bo'lsak, neytronning massasi qoladi. Shu orqali bilib oldik. Atomimiz mana shu edi. Atom bo'yicha savol bo'lmasa, davom etamiz. Ana endi atom tushunarli bo'lgan bo'lsa, atom bilan ionning farqini tushuntirib ketmoqchiman. Atom bu zaryadsiz zarracha edi. Ana endi ion esa atomdan farqi zaryadli zarracha bo'ladi, ya'ni zaryadlangan zarracha. Ion deb nimaga aytiladi? Normal holatda turgan atom elektron olishi yoki berishi natijasida hosil bo'ladigan zarracha ion deb ataladi. Ana endi misol tariqasida ko'ramiz. Misol tariqasida 6-gur tartib raqami 16, massasi esa 32. 6-gur atomi bu. 6-gur atomda protonlari 16 ta chunki tartib raqamiga teng, elektroni ham 16 ta chunki elektron proton atomda har doim teng bo'ladi. Va neytronlari massasidan 32 dan tartib raqami 16 ni ayiradigan bo'lsam, 32 dan ayiraman protonlarni, neytronlari kelib chiqadi 16 ta. Ana endi atomni zaryadini hisoblayman. Protonlari 16 ta bo'lgandan keyin +1 ga ko'paytiraman, zaryadi +1 edi. Boshda o'tgan atomni o'tganimizda +16 bo'ladi. Elektron soni 16 ta, -1 zaryadga ko'paytiradigan bo'lsam, zaryadi -16. Neytron 16 ta, zaryadi 0 bo'lgandan keyin 16 karra 0 0 bo'ladi. Uchalasini zaryadini qo'shadigan bo'lsam, atomning zaryadi 0 kelib chiqdi va mana yozib qo'ydim. Atomning zaryadi, ya'ni 6-gur atomning zaryadi 0 ga teng. Hamma atomlarda zaryad 0 ga teng bo'ladi. Ana endi misol uchun 6-gur atom 2 ta elektron olsa nima bo'ladi? 2 ta elektron olsa, protonlari 16 ta edi, 16 ta taligicha qoladi. Elektronlari 16 ta edi, 2 ta elektron olsa nechta bo'ladi? 18 ta elektron bo'ladi. Faqat 2 ta elektron olyapti. Neytronlari 16 ta edi, 16 taligicha turibdi. Mana endi zaryadini hisoblaymiz. Tarifda aytdik, elektron olsa yoki bersa ion deyiladi. Demak, 6-gur atomi elektron olgandan keyin u 6-gur ioni deb ataladi. Endi atom hisoblanmaydi u. Protonlar 16 ta bo'lsa, zaryadi +16, elektronlar 18 ta bo'lsa, zaryadi -18, neytronlar 16 ta bo'lsa, zaryadi 0. Hammasini qo'shadigan bo'lsak, zaryadi -2 kelib chiqdi. Va u -2 ni olib kelib, ionning ustiga qo'ydik. Ya'ni 6-gur ionining zaryadi -2 ga teng ekan. Men bu -2 qayerdan kelganligi tushunarli. Proton, elektron, neytronning zaryadini qo'shsak, -2 kelib chiqdi va zaryadini yozdik. Ion zaryadsiz emas, zaryadlangan ekan. Atomdan farqi ham mana shunda. Yana bitta farqi, atomda proton elektron har doim teng bo'ladi, ionda esa hech qachon proton elektron teng bo'lmaydi. Proton 16 ta, elektron 18 ta. Tushunarlar? Bu elektron olishiga misol edi. Ya'ni ion deb elektron olsa yoki bersa atom,
hosil bo'lgan zarrachaga ion deyiladi dedik. Ana endi yana bitta misol. Natriy atomi bor, tartib raqami 11, nisbiy atom massasi 23. Protonlar tartib raqamiga teng 11 ga teng, elektronlari protonlar soniga teng 11 ga teng, neytronlari esa massadan protonlar sonini ayirsak, neytronlar soni kelib chiqadi. Neytronlari 12 ta ekan. Ana endi ularning zaryadini hisobladik. +11 -11 0, qo'shsak zaryadi 0, ya'ni atomda 0 chiqqanini isbotlagandik. Proton elektron har doim atomda teng bo'ladi. Ana endi natriy atomi bitta elektron berib yuborsa nima bo'ladi? Natriy atom bitta elektron berib yuborsa proton o'zgarmaydi, elektroni 11 ta edi, bittaga kamaydi, 10 ta bo'lib qoldi. Va neytronlari 12 ta o'zgarmaydi. Ana endi uchalasini zaryadini qo'shsak, +1 ni beryapti. Ya'ni natriy ionining zaryadi +1 ga teng ekan. Atom bilan ionning farqi tushunarli bo'lsa bo'ldi. Ya'ni atomda proton elektron har doim teng, ionda proton elektron hech qachon teng bo'lmaydi. Tushunarli deb o'ylayman. Savollar bo'lmasa, davom etamiz. Ana endi fanda kimyoviy element belgisi degan tushuncha bor. Uni fanga Berzelius kiritgan. Berzelius quyidagicha taklif bergan. Elementlarning lotincha nomini bosh harfini yoki bosh harfidan keyingi harflari bilan birgalikda belgilasak bo'ladi degan. Misol uchun fitorning lotincha nomini bosh harfini olgan, fitorning lotincha nomini bosh harfi F bo'lgan, F harfini olgan. Keyin misol uchun temirning lotincha nomi ferrum bo'lgan, ferrumning birinchi va undan keyingi biron bir harfini olgan, ya'ni E harfini olgan va F bo'lgan. Nima uchun hammasini bosh harfi bilan belgilay olmagan? Chunki misol uchun fitorni F qilib belgiladi, temirni ham F deb belgilasa, kimyoviy element belgilari bir xil bo'lib qoladi. Shuning uchun ta'rifda undan keyingi biror bir harf olinadi degan va temirda E harfi ham olingan va F bo'lgan. Ana endi kimyoda 3 xil tushuncha bor: izotop, izobar, izoton. Izo degan so'zning ma'nosi bir xil. Izotop degani protonlar soni bir xil degani, izobar degani massasi bir xil, izoton neytroni bir xil degani. Bularni bir-biridan farqlashda oson yo'li oxirgi harfga qaranglar. Oxirgi harfi P mi? Demak, protonlari bir xil. Oxirgi harfi AR degani atom massa edi. Bunga hal to'xtalamiz. AR atom massa, demak, massalari bir xil. Oxiri N harf bilan tugayapti. Bu neytronlari bir xil degan ma'noni beradi. Ana endi izotopda ikki xil qoida bo'ladi. Bir xil element bo'lish kerak, protonlari bir xil bo'lish kerak. Shunda izotop deyiladi. Ana endi izotop to'liq ta'rifini aytamiz. Yadro zaryadlari bir xil, ya'ni protonlari bir xil degan, massasi bilan bir-biridan farq qiladigan elementlar ketma-ketligiga izotop deyiladi. Bu tushunarli. Ana endi izobar deb nimaga aytiladi? Izobar deb massalari bir xil, tartib raqami, ya'ni yadro zaryadi bilan bir-biridan farq qiladigan elementlar ketma-ketligiga izobar deyiladi. Izobarda ko'ramiz, har xil element bo'lyapti, massalari bir xil. Ana endi izoton. Izoton deb nimaga aytiladi? Neytronlar soni bir xil, yadro zaryadi va massalari bilan bir-biridan farq qiladigan elementlar ketma-ketligi. Ya'ni izotonda har xil element bo'lar ekan va neytronlari bir xil bo'lar ekan. Savollar bo'lmasa, davom etamiz. Ana endi atomni biz ichki tuzilishini va uni tarkibini o'rgandik. Ana endi atomni massasi bor, atomni absolyut massasi va nisbiy atom massasi bor. Atomni absolyut massasi va nisbiy atom massasining farqi o'xshashligi va ular nimaligini o'rganamiz. Dastlab olimlar atomning absolyut massasini yaratgan. Atomning absolyut massasi bu atomning bitta massasi birligi gram yoki kilogramda bo'ladi. Ya'ni qo'limiz tarozi deb tasavvur qilamiz. Tarozi turibdi, bitta atomni oldim, taroziga qo'ydim. Necha gram yoki necha kilogram ko'rsatadigan bo'lsa, shunga atomning absolyut massasi deyiladi. Ya'ni bitta atomning gram yoki kilogramdagi massasi. U haqiqiy massa ham deb yuritiladi. Dastlab olimlar atomlarning absolyut massalarini hisoblab topishgan. Vodorodning absolyut massasi 1.67 × −24 gram, uglerodniki 1.993 × −23 gram, kislorodniki 2.66 × −23 gram. Bular misollar. Ana endi vodorod 1.67 × −24 bu qanaqa son? Buni ochib yozadigan bo'lsak, 10 − −24 degani dastlabki sonning yonida 24 ta 0 bor degani. Tushunarli bo'lsa,
Bu sonlarda hisob kitob qilish juda ham noqulay, chunki bular juda ham kichik sonlar. Keyin olimlar bir qarorga kelishib, bularni qulaylashtirib olamiz degani va fanga atom massa bo'lsa, ya'ni bu atomning haqiqiy massasi bo'ladigan bo'lsa, ana endi bularni nisbiylashtirib olamiz. Ya'ni nimagadir nisbatan qilib hisob kitob qilamiz degan. Va keyin nisbiylashtirish uchun fanga massa atom birligi degan tushunchani fanga kiritgan. Massa atom birligi bu nima? Massa atom birligi uglerod 12 izotopini massasini 12 dan bir qismiga teng bo'lgan kattalik. Ya'ni uglerod 12 izotopini massasini 12 ga bo'ladigan bo'lsak, massa atom birligi kelib chiqadi. Ya'ni 1 massa atom birligi 1.66 -24 gram ekan. Ana endi nisbiy atom massa qanday qilib topilgan? Absolyut massani massa atom birligiga nisbati nisbiy atom massasini bergan. Ya'ni absolyut massani massa atom birligiga bo'lsa, nisbiy atom massa kelib chiqadi. Bu nisbiy atom massasining ta'rifi, nisbiy atom ham, nisbiy atom massa ham bitta atomning massasi. Farqi uni buniki birligi birliksiz yoki massa atom birligida, absolyut massani birligi gram yoki kilogramda bo'ladi. Ana endi demak, nisbiy atom massasini topish uchun absolyut massa massa atom birligi bo'lishi kerak ekan. Vodorodning absolyut massasi 1.67 -24 gram. Uni bo'laman massa atom birligiga va kelib chiqadi bir soni. Uglerodning absolyut massasi 1.993 -23 gram. Uni bo'laman massa atom birligiga kelib chiqadi 12 soni. Kislorodni ham absolyut massasini massa atom birligi bo'ladigan bo'lsam, kelib chiqadi 16. Demak, nisbiy atom massa bilan absolyut massaning farqi uning birligida ekan. Mana e'tibor beramiz. Vodorodning absolyut massasi bilan nisbiy atom massasining nima o'xshashligi farqi bor. Farqi son jihatdan farq qiladi, birlik jihatdan farq qiladi, lekin qiymat jihatdan bir xil. Buni qanday tushuntirsak bo'ladi? Ya'ni o'zimizni qishloqcha deydi, ko'cha tilida. Tasavvur qilamiz, dollar bor, so'm bor. Bir dollarimiz, misol uchun tasavvur qilaylik, 10 ming so'm. U kurs valyuta deydi. Bizda massa atom birligi shu bilan qiyoslanadi. Ya'ni 1 dollar 10 ming so'm deganda. Absolyut massani so'mga qiyoslaymiz, nisbiy atom massani dollarga qiyoslaymiz. Tasavvur qilinglar, sizlarda 10 ming so'm bor. Dollarga o'tish uchun nima qilasizlar? 10 ming so'mni bo'lasizlar. Dollarning kursiga 10 ming so'mga kelib chiqadi 1 dollar. Misol uchun 120 ming so'm pullaringiz bor. 120 ming so'mni bo'lasizlar 10 ming so'mga kelib chiqadi 12 dollar. Misol uchun 160 ming so'm pullaringiz bo'lsa, 160 ming so'mni bo'lasizlar 10 ming so'mga kelib chiqadi 16 dollar. Ya'ni xuddi absolyut massani massa atom birligiga bo'lib nisbiy atom massa chiqargan kabi. Ana endi absolyut massani topish uchun nisbiy atom massani massa atom birligiga qaytarib ko'paytirishimiz kerak. Ana endi dollarlarimiz bo'lsa, so'mga o'tish uchun nima qilamiz? Dollarni kurs valyutaga ko'paytirsak, so'm kelib chiqadi. 1 dollarimiz 10 ming so'm, 12 dollarimiz 120 ming so'm, 16 dollarimiz 160 ming so'm. Bu endi qiyoslash bo'ldi. Endi e'tibor beradigan joyi, ya'ni shu dollar so'mga o'xshatishning qiziqroq joyi nimada? 1 dollar bilan 10 ming so'mning farqi bor desangiz, absolyut massa bilan nisbiy atom massasining farqi kelib chiqadi. Ya'ni shu orqali tushunsangiz bo'ladi. 1 dollar 10 ming so'm. Ikkalasi qiymat jihatdan bir xilmi, farqi har xilmi? Bir xil. Ya'ni u ham 1 dollar, bu ham 10 ming so'm. Ya'ni 1 dollarga nima bersa, 10 ming so'mga xuddi o'sha narsani beradi. Ya'ni absolyut massa ham bitta atomni massasi, nisbiy atom massa ham bitta atomni massasi. 1 dollar bilan 10 ming so'm nima farq qilyapti? 1 buniki 10 ming son jihatdan farq qilyapti. Absolyut massa bilan nisbiy atom massa ham son jihatdan farq qiladi. Ana endi keyin birligi farq qilyapti. Dollar so'm. Buni birligi dollar, buniki so'm. Buni birligi gram, buniki birliksiz yo bo'lmasa massa atom birligi yoki u degan birlikda bo'ladi. Mana bu 3ta birlik bir xil narsa. Buni ko'rsangiz, buni ko'rsangiz yo birliksiz ko'rsangiz AR teng deb berilgan bo'lsa, hammasi nisbiy atom massa degan ma'noni beradi. Ya'ni nisbiy atom massasini belgisi AR aytib o'tmagan bo'lsam. Demak, tushunarli. Nisbiy atom massalar davriy sistemada mavjud. Hozir bularni topish qiyin emas, ya'ni davriy sistemadan topa olamiz. Bizga asosan absolyut massani toping deb beradi. Nisbiy atom massani massa atom birligiga ko'paytiradigan bo'lsam, absolyut massa kelib chiqadi. Ya'ni 1 ni 1.66 -24 ko'paytirsam, vodorodning absolyut massasi 12 ni 1.66 -24 ko'paytirsam, uglerodning absolyut massasi 16 ni massa atom birligiga ko'paytirsam, kislorodning
absolyut massasi kelib chiqadi. Mana u degani uglerod birligi degani. Ya'ni mana bu uglerodga nisbatan olinganlik, ya'ni massa atom birligi uglerodning 12 dan bir qismi bo'lgani uchun uglerod birligi ham deb yuritiladi. Va mana shu u belgisini olgan. Ya'ni MaBning o'rnida uni ko'rishlaringiz mumkin. Massa atom birligining o'rniga uglerod birligi deb aytib o'tilib ketilishi ham mumkin. Savollar bo'lmasa davom etamiz. Ana endi molekula, molekula deb nimaga aytiladi? Molekula deb moddaning xossalarini o'zida saqlovchi eng kichik zarrachaga molekula deb ataladi. Biz boya boshida, mavzuning eng boshida aytdik, kimyo fani moddaning tuzilishi, tarkibi, xossalarini o'rganadi degandik. Xossalari deganda tagida chizuvli rangi, ta'mi, hidi va hokazo. Molekula deyapti, moddani o'sha xossalarini saqlaydigan eng kichigi molekula deyapti. Molekuladan kichkinasi moddaning xossasini saqla olmaydi deyapti. Ya'ni boyagilarni saqla olmaydi deyapti. Molekula rangi, ta'mi, agregat holati, qaynash, suyuqlanish temperaturalarini saqla biladi moddaning degan. Chunki molekula moddaning bittasi. Bitta suv ham, bitta suvni tasavvur qilinglar, ko'proq suvni tasavvur qilinglar. Bittasi molekula, ko'proq modda deyiladi. Bittasi molekula deyilgandan keyin molekula o'sha bitta suv qolgan suvlarning xossasini takrorlaydimi yo'q? Takrorlaydi. Shuning uchun shunday deb ta'rif berilgan. Ana endi molekula atomlardan tashkil topgan dedik. Atomlar o'zaro birlashib molekulani hosil qiladi. Bu kimyoviy reaksiya emas. Shunchaki vodorod bilan kislorodni alohida-alohida ajratib yozib qo'yganman. Tushunarlimi? Bu hozir bizaga suvning tarkibidagi proton, elektron, neytronni va massasini topishga yordam beradi, ya'ni osonlashtiradi. Atomda bilsak, nisbiy atom massa bordi. Molekulada esa nisbiy molekulyar massa bo'lar ekan. Nisbiy atom massasini topish uchun absolyut massa massa atom birligi bo'lardik. Nisbiy molekulyar massasini topish uchun ham absolyut massa massa atom birligi. Faqat absolyut massaga atomning absolyut massasi qo'yilmaydi, ana endi molekulani absolyut massasi qo'yiladi. Tushunarlimi? Keyin nisbiy molekulyar massasini topish uchun nisbiy atom massalar yig'indisini qo'shib qo'ysak ham bo'lar ekan. Nisbiy atom massalar degan davriy sistemadagi sonlar. Demak, vodorod atomining nisbiy atom massasi 1 ga teng edi, davriy sistemadan oldim. Kislorodning nisbiy atom massasi 16 ga teng, davriy sistemadan oldim. 16 ga 2 ta vodorodning massasini qo'shadigan bo'lsam, 2 tasi 2, 16 ni qo'shaman, 18 bo'ldi. Bular atom massa deb yuritilar, chunki bular atom edi. Endi H2O molekula bo'lgandan keyin nisbiy molekulyar massa bo'ladi. A M harfiga o'zgardi ko'rgan bo'lsak. Atom massalarini qo'ysak, nisbiy molekulyar massani beradi. Ana endi protoni bitta edi, vodorodni ikkitasi 2 ta bo'ladi. Kislorodda 8 ta proton qo'shsam, molekuladagi proton. Proton bilan elektronlar soni har doim tengligidan foydalanib, atomda proton elektron teng edi, molekulada ham proton elektron har doim teng bo'ladi. Proton 10 ta bo'lsa, suv molekulasida elektron ham 10 ta bo'ladi. Neytron topish uchun nisbiy molekulyar massadan protonni ayiraman, neytronni kelib chiqdi 8 ta. Tushunarli bo'lsa, ana endi bitta misol qilib olamiz, ya'ni hozirgi o'rganganlarimizni takrorlash uchun. HNO3 molekulasini nisbiy molekulyar massa, proton, elektron, neytron va absolyut massasini topamiz. Molekulaga qarab turib, atom massasi qancha deb bo'lmaydi, xato narsa bo'ladi. Ya'ni men bu kuchukka qarab mushukning ismi nima deb bo'lmaydi-ku. Xuddi shunday. Molekulaga qarab atomning massasi qancha deb bo'lmaydi. Molekulada nisbiy molekulyar massa bo'ladi, ya'ni molekulaning massasi bo'ladi. Vodorodning massasi 1 davriy sistemadan oldim, azotniki 14 davriy sistemadan oldim, kislorodniki 16, 3 ta bo'lganligi uchun 3 ga ko'paytiraman. 3 x 16 48, 14 1 ni qo'shsam 63 bo'ladi. Protonni ham davriy sistemalardan olib qo'shdim, 32 bo'ldi. 3 ni 8 ga ko'paytirdim, e'tibor beringlar. Ko'paytirib ketmasanglar xato bo'ladi, chunki 3 ta kislorod bor bu molekulaning tarkibida. Ya'ni HNO3 molekulasi bitta vodorod, bitta azot va 3 ta kislorod atomlaridan tashkil topgan. Protonlar 32 ta ekan, elektronlarni hisoblab o'tirmayman, chunki proton elektron molekulada ham har doim teng. Nisbiy molekulyar massadan protonni ayiradigan bo'lsam, neytronni beradi. Absolyut massani topish uchun nisbiy molekulyar massani ko'paytirishim kerak edi, massa atom birligiga. Massa atom birligi 1.66 - 24 bo'lganligi uchun ko'paytirdim. 1.0458 - 22 gram kelib chiqdi.
Savollar bo'lmasa, davom etamiz. Keyin molekulada molekula bilan atom to'xtovsiz harakatda bo'ladi. Ya'ni atom ham, molekula ham hech qachon to'xtamaydi. To'xtovsiz harakatda bo'ladi, shunchaki bizani ko'zimizga ko'rinmasligi mumkin harakat. Chunki u yerda juda ham mayda zarracha, biz bitta molekulani ham, bitta atomni ham ko'ra olmaymiz. Tushunarlimi? Savollar bo'lmasa, davom etamiz. Endi yana kimyoda mol va molar massa degan tushunchalar bor. Mol deb nimaga aytiladi? Birinchi moldan boshlaymiz. Mol deb 12 gram uglerodtagi zarrachalar soniga teng bo'lgan qiymatga mol deb ataladi. Ya'ni qo'lim tarozi, bu qo'limda uglerodlar turibdi. Bitta-bitta uglerodni sanab qo'yaman. 1, 2, 3. Tarozi qachon 12 gram ko'rsatadigan bo'lsa, nechta uglerod qo'ygan bo'lsam, mana shu nechta uglerod qo'ygan bo'lsam, 12 gram ko'rsatgan vaqtda mana shuga mol deyiladi. Ya'ni 12 gram ko'rsatganda nechta uglerod bo'lsa hisoblab topishim kerak. Biz bitta uglerodning massasini bilamiz. Bitta uglerodning massasi 1993 10^-23 gram edi. Ya'ni uning absolyut massasi edi. Lekin men 12 gram uchun topishim kerak, chunki ta'rifda 12 gram uglerodtagi zarrachalar soni dedi. 1993 10^-23 gram uglerodim bitta, 12 gram uglerodimda nechta zarracha bor deb topadigan bo'lsam, 6.02 10^-23 ta zarracha kelib chiqdi. Ya'ni molni ta'rifi shunday edi. Shu uchun 1 molim 6.02 10^-23 taga teng ekan. Bu Avogadro doimiy sixam deb ataladi va Na bilan belgilanadi. 6.02 10^-23 taga teng. Hozir bulardan keyin molni topish masalalari ishlaymiz. Masalalar ishlagan vaqtimiz ko'rasizlar. Molni topish uchun sonni Avogadro soniga bo'lishim kerak, massani molar massaga, hajmni molar hajm bo'lishim kerak. Lekin masalalar ishlaganda deyarli formula ishlatmaymiz, lekin o'zlaringiz uchun bilib qo'yishlaringiz kerak. Demak, mol tushunarli bo'lgan bo'lsa, umumlashtiramiz keyinroq yana. Tarif va shunarlar bo'lsa, ana endi molar massa deb nimaga aytiladi? Har qanday moddaning massasiga, har qanday moddaning 1 molni massasiga molar massa deyiladi. Ya'ni 1 mol moddaning massasi molar massa deyilar ekan. Bitta savolda nima uchun 1 mol molekula desak bo'ladimi yo'qmi? 1 mol molekula bo'lgandan keyin ular yig'ilsa, 1 mol molekulalar yig'ilsa modda deb ataladi. Chunki molekula bittaga nisbatan ishlatiladi. A 1 mol degani bitta emas. Chunki 1 mol degani 6.02 10^-23 ta. Ya'ni 6.02 10^-23 ta degani 6 dan keyin 23 ta virgul surasida, ya'ni 602 va 21 ta nol bor orqasida, juda katta son. Demak, molar massa shunarlar. 1 molning massasi molar massa deb ataladi. Birligi gram taqsim molda bo'ladi. Son jihatdan mR, ya'ni nisbiy molekulyar massaga teng bo'ladi. Qachon bo'ladi? Agar massa atom birligi o'zgarmasa. Massa atom birligi o'zgaradigan bo'lsa, mR bilan molar massa teng bo'lmaydi. Ana endi massa atom birligi o'zgartirilgan masallar bor. O'sha uchun o'zgarmasa deb aytayapman. Massa atom birligi o'zi hech qachon o'zgarmaydi. Masallarda o'zgartirib berib qolishi mumkin. Massa atom birligi o'zgarsa, nima o'zgaradi degan savollar bo'ladi. Absolyut massa bilan molar massa nima o'zgarishdan qat'iy nazar o'zgarmaydi. Absolyut massa ham doimiy qoladi, molar massa ham doimiy qoladi. Lekin nisbiy so'zi bor bo'lgan tushunchalar, ya'ni nisbiy atom massa, nisbiy molekulyar massalar massa atom birligi o'zgarsa, o'zgarib ketadi. Mol bilan molar massa umumiy tushunarli bo'lgan bo'lsa, davom etamiz. Hozir bitta misol ishlaymiz. Shunda ikkalasini va umuman shu bugungi darsimizda hozirgacha o'tgan tushunchalarni bir-biridan farqiga borish ancha osonlashadi. Ana endi hozirgacha o'tganimiz bir mustahkamlab olamiz. Bu tarafda bitta sulfat kislotasi molekulasiga taalluqli bo'lganlarni yozamiz. Bu tarafga 1 mol H2SO4 moddasiga taalluqli bo'lganlarni yozamiz. Bitta bo'lsa molekula deyilardi, bittadan ziyod bo'lsa modda deb atalardi. Ya'ni 1 mol modda degani 6.02 10^-23 ta molekulani yig'indisi degani. 6.02 10^-23 ta degani o'zi yig'ildimi, moddani hosil qildi degani. Molekulada qanaqa tushunchalar o'tdik hozir biz mavzu davomida. Nisbiy molekulyar massa degan tushunchani o'tdik.
Uni davriy sistema orqali qo'shadigan bo'lsak, atomlarning massasi nisbiy molekulyar massa kelib chiqadi. Bularning hammasi bitta molekulaga taalluqli, ya'ni bitta molekulaning massasi 98 MaAB. Absolut massasi esa 1.63 -22 gram kelib chiqdi. Absolut massani topish uchun nisbiy molekulyar massani massa atom birligiga ko'paytirishim kerak edi. Protonni topadigan bo'lsam, bitta molekulada 50 ta proton bor, bitta molekulada 50 ta neytron bor. Bitta molekulada neytron topish uchun massadan protonlar sonini ayirishim kerak edi. Massasi 98, protonlarni ayiradigan bo'lsam, par 8 ta kelib chiqadi. Ana endi nisbiy molekulyar massasini topish uchun, ya'ni mana buni boshqacha yo'l bilan topsak ham bo'lardi, ya'ni atom massalarini qo'shmasdan nisbiy absolut massani bo'lishimiz kerak edi massa atom birligiga. Kelib chiqardi nisbiy molekulyar massa 98 MaAB. Ana endi bitta sulfat kislot, ya'ni H2SO4 molekulasida nimalar mavjud? 2 ta vodorod atomi, 1 ta oltin gugurt atomi va 4 ta kislorod atomi mavjud. Tahlil qilganim shunarlar. Ana endi 1 mol modda uchun olamiz. 1 mol H2SO4 dagi tavsifi, ya'ni tarkibida nimalar borligi. 1 mol H2SO4 ning massasi 98 gram. Nisbiy molekulyar massa molar massa bilan son jihatdan har doim teng deydik. Faqat massa atom birligi o'zgarmasa, ya'ni 1.6 -24 o'zgarmasa, bu bilan bu har doim teng bo'ladi. Bu 98 gram ekan, bu 98 massa atom birligi ekan. Bu 1 mol H2SO4 massasi, bu bittasini massasi. Bu 1 mol degani 6.02 -23 da, bu bittasiniki degani, endi bittasiniki. Bitta bilan bu 6.02 -23 tasiniki. Juda ham katta farq qiladi. Ya'ni bu bundan 6.02 -23 marta katta degani. Chunki bu bitta, bu 6.02 -23 da. Yo bo'lmasa yana boshqa yo'l bilan topsak ham bo'ladi. Yaxshilab e'tibor beringlar. Absolut massani topayotganda mana bu yerga molar massani qo'yib bo'lmaydi. Nisbiy molekulyar massani qo'yish kerak. O'xshash bo'lsa hamda, ya'ni qonun qoidasi bo'yicha nisbiy molekulyar massa qo'yiladi. Molar massani qanday qilib absolut massadan topsak bo'ladi? Misol uchun sizga masalaning shartida H2SO4 ning absolut massasi berilgan. Absolut massasi degani bitta molekulaning massasi shuncha gram degani. Ana endi siz molar massasini topmoqchisiz. Molar massa degani nechta molekulani topishlaringiz kerak? 6.02 -23 ta. 6.02 -23 ta degani 1 mol degani. 6.02 -23 tasini topdim. 1 molining massasi kelib chiqdi. 1 molining massasi tarifda aytgandek 1 mol moddaning massasi molar massa deyiladi deb. Demak 98 gram kelib chiqqani molar massa. Tushunarlar? Ya'ni molar massani topish uchun mana bunaqa yo'l bilan topib bo'lmaydi. Ya'ni absolut massa massa atom birligi bo'lsa, bu nisbiy atom nisbiy molekulyar massa kelib chiqadi. Molar massani topish uchun bittasi shuncha gram 6.023 tasini topish kerak ekan. Absolut massadan topish yo'lini o'rgatdim hozir. Ana endi protonlar 50 mol, e'tibor beramiz. Bunda 50 ta edi, chunki bitta molekula edi. Mol bo'lsa, har doim tarkibidagi narsalar molda bo'ladi. Ya'ni 1 mol H2SO4 da 50 ta proton bor deyish mumkin emas. 1 mol H2SO4 da 50 mol proton bor. 1 mol H2SO4 da 50 mol elektron bor, 1 mol H2SO4 da 48 mol neytron bor. 1 mol H2SO4 da 2 ta vodorod bor deb bo'lmaydi. 1 mol H2SO4 da 2 mol vodorod, 1 mol oltin gugurt, 4 mol kislorod bor deb bo'ladi. Bularni tagiga o'tsak bo'ladimi desanglar, o'tsa bo'ladi. Biza bilamiz, 1 molimiz 6.02 -23 daga teng. Bizga misol uchun 50 molni tagiga o'tish kerakmi? 50 molni 6.02 ko'paytirib yozib qo'ysam bo'ladi. 50 ni 6.02 ko'paytirib yozaman. 48 ni 6.02, 2 ni 6.02, 1 ni 6.02 ga, 4 molni 6.02 ko'paytirsam, bu sonlar tagga aylanadi. Mol bilan tag qo'rqinchli narsa emas. 1 mol 6.02 -23 ga teng. Buni qanday izohlasak bo'ladi? 1 soatimiz necha daqiqa? 1 soatimiz 60 daqiqa. Buni nima qilgansizlar? Yodlab olgansizlar. 1 soat 60 daqiqa deb. 1 mol 6.02 -23 ta deb yodlab olasizlar. 2 soat necha daqiqa desa, 2 ni ko'paytirasizlar 60 ga. 120 daqiqa deysizlar, to'g'rimi? Xuddi shunday 50 mol nechta desa, 6.02 ko'paytirib aytaverasizlar. Ta berilgan bo'lsa, 6.02 -23 ga bo'lsanglar, mol kelib chiqadi. Ana endi 1 mol H2SO4 da nechta molekula bor desa, 1 mol bo'lgandan keyin tarkibda 6.02 -23 ta molekula bo'ladi. Chunki har qanday moddaning 1 molida har doim 6.02 -23 ta molekula bo'ladi. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, davom etamiz.
Ana endi masallar ishlashni boshlaymiz. Masallarimizda sonlarini, savollarini sizlarga tashlab beramiz. Ya'ni mana bu doskadagi savollar, masallarning savollarini birinchi masaladan boshlaymiz. 4-raqamli masala. Masalan shartida aytib qo'ygan, tartib raqami 15 bo'lgan, nisbiy atom massasi 31 bo'lgan elementning ABCDE savollar qo'yilgan, shularni toping degan. Birinchi bo'lib, tartib raqami 15 bo'lgan element qaysi bir elementligini topib olishimiz kerak. Tartib raqami 15 bo'lgan element bu fosfor elementi. Fosfor elementi nisbiy atom massasi 31, protonlar soni 15 ta chunki tartib raqamiga teng, elektronlar soni ham 15 ta chunki proton elektron har doim teng bo'ladi. Neytron topish uchun nisbiy atom massasidan protonlarni ayirishimiz kerak. 31 dan 15 ni ayirsak, neytronlari 16 ta kelib chiqadi. Ana endi neytronlari 16 ta kelib chiqdi. Bizada A savolda so'rayapti, neytronlar soni nechta deyapti. Neytronlar soni 16 ta topdik. Keyin B savolda aytayapti, neytronlar deyapti, yadroning necha foizini tashkil etadi deyapti. Yadro deganda nima nazarda tutiladi? Yadro deganda proton bilan neytronning yig'indisi nazarda tutiladi. Proton bilan neytronning jami hammasi yadroni beradi, ular 100%. Tarkibidagi neytronni necha foiz deb savol qo'yishim kerak. Protonlar 15 ta, neytronlar 16 ta qo'shsam jami yadroni beradi. Jami yadrom yadroning necha foizini tashkil qiladi yadro? Jami yadro yadroning 100% tashkil qiladi. A uning tarkibidagi neytronlari yadroning necha foizini tashkil qiladi deb savol qo'ydim. Tushunarli bo'lsa davom etamiz. C savolda aytayapti, neytron deyapti, zarrachalarning necha foizini tashkil etadi deyapti. Zarrachalar deganda jami zarrachalar nazarda tutilyapti. Jami zarrachalarda deganda proton, elektron, neytron nazarda tutilyapti. Chunki atomda faqat proton, elektron, neytron bor. Proton 15 ta, elektron 15 ta, neytron 16 ta qo'shsam jami zarrachalar, jami zarrachalarim 100%, shuni tarkibida neytronim necha foiz deb savol qo'ydim. Ya'ni 16 ta neytron zarrachalarning necha foizini egallaydi deb savol qo'ydim. 16 ni 100 ga ko'paytir 46 bo'lsam javobi kelib chiqadi. Keyin D savolda aytayapti, nukleonlar soni toping deyapti. Nukleonlar soni degani protonlar bilan neytronlarning yig'indisi jami nukleonlarni berar edi. Protonlari musbat zaryadlangan nukleon, neytronlarim esa zaryadsiz nukleon. Ularni qo'shsam jami nukleonlarim 31 ta kelib chiqdi. E javobda aytayapti, nukleonlar deyapti. E savolda aytayapti. Nukleonlar deyapti, zarrachalarning necha foizini, ya'ni atomning necha foizini tashkil qiladi degan. Atom, ya'ni zarrachalar jami hisoblasam 46 ta, ya'ni proton, elektron, neytronni qo'shsam jamisi 100%. Tarkibidagi 31 ta nukleonim bor, ular necha foiz desam, nukleonning foizi kelib chiqadi. Proporsiyani ishlab bilmaydiganlarga endi, mana bu 1, 2, 3 ta proporsiya bor ekan bu masalan shartida. O'rgataman, osonroq yo'lini, matematik jihatdan hisob-kitob qilmaymiz. Yana matematika bo'ladi hozir, lekin qanaqadir formulalarga qo'yib yo'lmasa qonun qoidasi bo'yicha ketmaymiz. Qanday topiladi x noma'lum son? X ni yuqorisida yoki pastida soni bo'ladi har doim. Bunda yuqorisida bor. X ni yuqorisidagi sonni uni to'g'risidagi songa ko'paytiramiz, ya'ni x ni to'g'risidagi songa ko'paytiramiz va qolgan songa bo'lamiz. X ning tepasidagi son 100, uni to'g'risidagi son 16 ko'paytiramiz va qolgan songa bo'lsak 31 ga x kelib chiqadi. Tushunarlimi? Hammasi har doim shunday bo'ladi. Ya'ni oddiy proporsiyalarda murakkab proporsiya bo'ladigan bo'lsa, o'sha joyi kelganda sal murakkablashtirib gaplashamiz. Ana endi 11-masalada aytayapti. Absolyut massasi berilgan. Qarasanglar, 5.312 10 ust minus 23 berilgan. Nisbiy atom massasini topishimiz kerak. Nisbiy atom massasini topishimiz uchun absolyut massani massa atom birligiga bo'lishimiz kerak edi. Absolyut massani yodlab olishgan bo'lishlari shart. Juda ham muhim bu sonlar. Massa atom birligiga bo'ladigan bo'lsam 32 kelib chiqdi. Bu nisbiy atom massa bo'lgandan keyin bu atomning massasi kelib chiqdi. 32 atom massaga ega bo'lgan element bu oltin gurt. Ana endi 16-masalada aytgan kislorod atomining absolyut massasini toping degan. Kislorod atomi degandan keyin O'ni o'zini yozdim. Kislorod molekulasi deganda edi, O2 qilib yozardim. Kislorod atom bo'lgandan keyin O'ni o'zini yozdim. Absolyut massasini topish uchun atom massasini, nisbiy atom massasini ko'paytiraman massa atom birligiga. Nisbiy atom massasi 16, 16 ni massa atom birligiga ko'paytiradigan bo'lsam, kislorodning absolyut massasi kelib chiqadi. Ana endi 21-masalada bizaga berilgan absolyut massa 5.312 10 ust minus 23 molekulaning absolyut massasi berilgan.
nisbiy molekulyar massasini va molekulani toping degan. Nisbiy molekulyar massani topish uchun 5/312^-23 bo'lsa, absolut massani massa atomligi bo'lamiz. 32 kelib chiqdi. 11-chi masala bilan qaranglar, bir xil son kelib chiqyapti, to'g'rimi? Bunda atom massa berilganligi uchun, ya'ni absolut massa atomga taalluqli bo'lganligi uchun bunda atom kelib chiqdi. Bunda molekulaning massasi bo'lgandan keyin 32 chiqdi, buni oltin g'urdi deb belgila olmayman. Chunki bu molekulaning massasi. Molekula bo'lgandan keyin kislorodni misol qilib olsak bo'ladi. Boshqa bir moddalar ham bo'lishi mumkin molekulalar. Misol uchun NO bo'lishi mumkin. Azot 14, kislorod 16 qo'shsam jami 30. Yo, to'g'ri kelmas ekan. Boshqa biron bir moddalar ham 32 bo'lsa yig'indisa, ular ham to'g'ri kelishi mumkin, faqat molekula bo'lishi shart. Atom bo'lmasa kerak. Keyingisi 24-chi masalada kislorod molekulasining nisbiy molekulyar massasini toping degan. Nisbiy molekulyar massasini topish uchun uzr adashib ketmiz. Kislorod molekulasining absolut massasini toping degan. Kislorod molekulasining absolut massasini topish uchun kislorod molekulasini nisbiy molekulyar massasini 32 16 kare 2 32 32 ni ko'paytiraman, massa atomligi kelib chiqadi absolut massasi. 16 bilan 24 ni farqlashni o'rganinglar. Bunda atom degan, bunda molekula degan. Atom degancha atom holatda yozdim, molekula deganligi uchun molekula holatda yozdim. Savolga yaxshilab e'tibor beringlar. Keyingisi 27-chi masala. 27-chi masalada aytgan suvning nisbiy molekulyar massasini, molar massasini va absolut massasini toping degan. Bu savolimizda ozgina xatolik ketgan. Xatolik emas, ataylab xato tashalgan. Uni kimdir farqiga boradi, kimdir farqiga bormaydi. Agar farqiga boradigan bo'lsanglar, bizaga yozib yuboringlar. Xursand bo'lamiz. Ya'ni buni mavzuda tushuntirib o'tdim men. Shu mavzuni yana ham shu chuqurroq tushunganlar uchun xursand bo'lamiz. Ana endi suvni birinchi bo'lib nisbiy molekulyar massasini topaman. Nisbiy molekulyar massasi davriy sistemada berilgan atom massalar, ularni qo'shib qo'ysam molekulaning massasi keladi. Kelib chiqadi. Vodorodning nisbiy atom massasi 1, 2 ga ko'paytiradigan bo'lsam 2, kislorodniki 16, 2 ga 16 ni qo'shsam 18. Uglerod birligi massa atom birligi yoki birliksiz bo'lishi mumkin. Uglerod birligi deb qo'ydim men. Demak, suvning nisbiy molekulyar massasi 18 UB. Molar massa suvning 1 mol massasi edi. Har doim uning nisbiy molekulyar massasiga teng bo'ladi. Faqat birliklari bir-biridan farq qilardi. 18 gram taqsim mol, mol deb yozmasak ham bo'ladi, chunki molar massa dedi, o'zi 1 molning massasini bildiradi. Ana endi suvni absolut massasini topishimiz kerak. Absolut massani topish uchun nisbiy molekulyar massani massa atom birligiga ko'paytirishimiz kerak. Absolut massasi kelib chiqadi. Bu MR orqali, ya'ni nisbiy molekulyar massa orqali topish usuli. Yana bitta usuli bor. Absolut massani ta'rifida aytdik. Bitta atomning yo bo'lmasa molekulaning massasiga absolut massa deyiladi. Bittasini massasi qancha deb savol qo'ydim. X qildim. Ya'ni bittasini massasi necha gram deb savol qo'ydim. Hali bu son kelib chiqmagan, tasavvur qilinglar. Bittasi X gram. Masala ishlayotganimiz, ya'ni proporsiya ishlayotganimizda har doim pastiga 1 mol uchun qo'yamiz. Ya'ni bittasini massasi necha gram desa, bittani tagiga 1 molnikini gramni so'ragan bo'lsa, pastiga 1 molnikini qo'yamiz. 1 mol deganda 1 molni olib kelib qo'ymaymiz. Ta'mi 1 molni tagiga o'tib qo'yamiz. Grammi 1 molni gramga o'tib qo'yamiz. Bundan keyingi masallarimizda yana ham tushunarliroq bo'ladi. Yana e'tibor beramiz. Bittasini massasi qancha degan? Bu molekula pastga 1 mol molekulani sonini yozaman. Chunki ta'da bo'lish kerak. Ta'ni tagiga ta, gram tagiga gram qo'yiladi. 1 molim 6.012^23 tagiga teng yozdim. 1 mol uchun yozdim. Bu tomonga esa 1 molning massasini qo'yaman. 1 moli 18 gram. Molar massasini olib qo'ydim. Yana proporsiyani tushuntirdim bo'y. X ni topish uchun X ni pastidagi yoki tepasida son bo'ladi. Bunda pastida bor. Pastdagi sonni X ni to'g'risidagi songa ko'paytirib, qolgan songa bo'lsak, mana shu son kelib chiqdi. Shunarli bo'lgan bo'lsa 27-chi masalagacha davom etamiz.
Endi masalalar sharhi davom etamiz. 33-chi masalaga e'tibor beramiz. 33-chi masalada aytgan 2.24 gram azot necha mol bo'ladi degan. Bu masalalarni hammasini proporsiya yo'li bilan ishlaymiz. Formula yo'li bilan ishlasak bo'ladi, faqat formulada shunday sonlarni qo'yib qo'yamiz, osonroq bo'ladi, lekin nima qilayotganimizni bilmaymiz. Shuning uchun proporsiyada ishlaydigan bo'lsak, ancha qulayroq bo'ladi, ancha tushunamiz. Shuning uchun iloji boricha formula ishlatmaslikka harakat qilamiz. Kelishdingizmi? 33-chi masalada aytayapti, 2.24 gram azot necha mol deb savol qo'ygan. Biz bu masalalarda har doim proporsiyada birinchi savolni yozib olamiz, uning pastiga esa har doim 1 mol uchun qo'ya olamiz. Nimani 1 mol uchun? Qaysi modda berilgan bo'lsa, shuni 1 mol uchun qo'yib olamiz. Savol beryapti, 2.24 gram azot necha mol bo'ladi? 2.24 gram azot bo'lgandan keyin pastiga azotni 1 molni massasini qo'yamiz. Ya'ni gram berilgan bo'lsa gram, ta bo'lsa ta, mol bo'lsa mol, litr bo'lsa litr pastiga qo'yishimiz kerak. 2.24 gram azot dedimi? Demak, 1 mol azotni massasini qo'yishim kerak ekan pastiga. Azot 14, 2 ga ko'paytirsam 28 gram. Ya'ni 1 mol azot moddasining massasi 28 gram ekan. Molni toping degan, demak pastiga molni qo'yamiz. Necha mol? 1 mol. Aytdik, har doim pastiga 1 mol uchun qo'yiladi. 1 ni 2.24 ga ko'paytir 28 ga bo'lsam, 2.24 gram azot necha molligi kelib chiqadi. Bu masallarni nimaga o'xshatsak bo'ladi? 10 ming so'm pulingiz bor. Necha kilo shakar beradi degan savolga o'xshaydi. Siz savol qo'yasiz, 10 ming so'mga necha kilo shakar beradi deb. Keyin pastiga yozasizlar, 1 kilo shakar 5 ming so'm deb. 10 ming so'mga necha kilo beradi desanglar, 2 kilo chiqadi. Xuddi shunga o'xshagan masallar, ya'ni hayotiy misollar bilan solishtiradigan bo'lsak, yana shu gap, 0.3 molni pastiga 1 mol uchun gramini so'rayaptim, pastiga gramini qo'yamiz. 35-chi masalada 0.3 mol karbonat angidrid, ya'ni CO2 necha gram bo'ladi degan. Moli berilgan, pastiga 1 mol uchun qo'yamiz. Massasini so'rayapti, 1 molni massasini qo'yamiz. 12, 32, qo'shaman 44. Davriy sistemadan hisoblab yozayapman bularni. 1 molni topishni o'rgandik bo'ya, mollar massa deyilardi. Keyingisi 37-chi masalada aytayapti, 0.3 mol modda 19.2 gram keladi deb qo'ygan. Demak, proporsiyada yozamiz, 0.3 mol modda 19.2 gram keladi deb yozdik. Va masalani shartida aytayapti, molar massasini toping degan. Va molar massa degani necha molni massasi edi? 1 molni massasi. 1 molini massasini topadigan bo'lsa, molar massasi kelib chiqadi. Tushunarli bo'lsa davom etamiz. Ana endi 39-chi masalada aytayapti, bitta xlor molekulasining massasini toping deyapti. Bizga pastga necha mol modda uchun qo'yishimiz kerak? 1 mol modda uchun. 1 mol modda degani 6.02 10^23 ta molekula degani. Ya'ni moldan tagiga o'tib qo'yishimiz kerak. Agar bu mol bo'lganda edi, 1 mol qo'yar edim. Lekin bu ta bo'lganligi uchun moldan tagiga o'tishim kerak. 1 molim 6.02 10^23 bo'lganligi uchun qo'ydim. Bu joyda gramini so'rayapti. 1 molni gramini qo'yaman. Xlor 35.5 deb hisoblanadi. 35.5 2 ga ko'paytiraman 71 gram. Davriy sistemadan oldim 35.5. Ana endi savol beryapti. 2 ta temirning massasini aniqlang degan. Yana pastiga 1 mol uchun qo'yaman. 1 molni 6.02 10^23 ta. Temirning gramini so'rayapti. Pastiga 1 mol temirning massasini qo'yaman. Davriy sistemaga qarasam 56. 56 ni 2 ga ko'paytirib 6.02 10^23 ga bo'lsam, temirni massasi kelib chiqadi. Keyingisi 40-chi masalada aytayapti, 14.2 gram xlor nechta molekula bo'ladi deyapti. Savolni qo'ydik, 14.2 gram xlor nechta deymiz. Pastiga 1 mol uchun qo'yamiz. Massa bo'lgani uchun 1 molning massasi 71 gram. 35.5 2 ga ko'paytirib yozdim. Bu joyda nechta molekula deganligi uchun 6.02 10^23 ta. Har doim molekullar sonini so'radimi? 6.02 10^23 ta qo'yiladi pastiga, ya'ni 1 mol uchun 6.02 10^23 ta qo'yiladi. Agar molekullar sonini so'rasa, yo bo'lmasa molekullar soni berilgan bo'lsa. Keyingi 41-chi masalada aytayapti, 1000 ta vodorod molekulasining massasi qancha deyapti. 1000 ta vodorod molekulasini, demak, 1 mol moddadagi molekullar sonini qo'yamiz. 6.02 10^23 ta. Proporsiyani bu tarafiga esa vodorodning massasini yozishim kerak. 1 molniki 2 gram. 2 gram 6.02 10^23 ta bo'lsa, 1000 tasi qancha desanglar, proporsiya hisoblab beradi. Ya'ni 2 ni 1000 ga ko'paytirib 6.02 10^23 ga bo'lsanglar,
mingtasini massasi kelib chiqadi. Keyingi savol 42 bilan 41ni ko'rsanglar, bir-biriga o'xshab ketadi savollari. Faqat 42 da aytgan 1000 ta atom saqlagan degan. 1000 ta atom saqlagan molekulaning massasi qancha degan. Molekulaning massasini so'ragan uchun qo'yaman 1 mol moddaning massasini. Bu joyda 1000 ta atom bo'lgandan keyin 1 mol molekuladagi atomlar sonini qo'yishim kerak. 1 mol molekula, to'g'rimi? Ya'ni 1 mol modda, uzr. 1 mol modda. 1 mol moddada necha mol atom bor? 1 mol moddada qarasak 2 mol vodorod atomi bor. Ya'ni o'zi 1 mol, ichida 2 mol atom bor. So'rashlaringiz mumkin. Birikta shuna savollar eshitganmi? Endi boshlayotganlarda bo'lishi mumkin. 1 molning ichida 2 mol bo'lishi mumkinmi degan savollar bo'ladi. Bunga oddiygina javob beramiz. Bitta velosipedda 2 ta baloni bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Velosiped bitta, lekin 2 ta baloni bor. Bu ham xuddi shunday. 1 mol deb oladigan bo'lsak, tarkibida 2 mol vodorod atomi bo'ladi. Boya mavzu davomida H2SO4 ning bittasi bilan 1 molni tushuntirib berdim-ku, shu orqali tushuntirayman hozir masalan. Demak, 1 mol uchun qo'yishim kerak, 1 mol moddam tarkibida 2 mol vodorod atomi bor. Lekin men bunga 2 mol vodorod atomi deb qo'yib bilmayman. Tagi o'tish uchun 6.0 konus 23 ko'paytirib yozaman. Nima uchun bunda ko'paytirmadim? Chunki bunda molekulasini so'ragan. Shu uchun 6.0 konus 23 qo'ydim. Bunda atomni so'raganligi, ya'ni atomi berilganligi uchun 2 ga ko'paytirib yozdim. Ana endi 43-chi masala. Bu masalalarni tushunmagan bo'lsanglar, so'rashlaringiz mumkin. Keyingi 43-chi masala. 43-chi masalada aytayapti. Suv moddasi berilgan 0.75 mol. Savollar berilgan, A, B, C, D, E, shularni toping degan. Shularni topamiz. A savolda aytayapti, 0.75 mol suv necha gram deyapti. Pastiga necha mol uchun qo'yamiz? 1 mol uchun qo'yamiz. 1 mol suv 18 gram. 0.75 mol suv necha gram deb topamiz. Keyin savol beryapti, 0.75 mol suvdagi molekullar sonini toping degan. Molekullar soni degani 6.0 = 23 qo'yamiz degani pastiga har doim. Chunki pastiga necha mol uchun qo'yardik? 1 mol uchun qo'yardik. 1 mol modda degani tarkibida 6.0 = 23 ta molekulasi bor degan. 0.75 mol suv pastiga 1 mol qo'yamiz. Esimizdan chiqarmaymiz. Tepada nima berilgan bo'lsa, shuni 1 molini hisoblab qo'ysak bo'ldi. Tepada molekullarni so'rayapti, 1 moldagi molekullar sonini yozamiz. Tepada massasini so'rayapti, pastiga 1 molning massasini yozamiz moddani. C savolda aytayapti. Atomlar sonini toping debdi. Atomlar sonini topishim kerak. Suvni moli berilgan, pastiga 1 mol suvni molini yozaman. 1 mol suv 1 mol degan, to'g'rimi? Nechta atom bor deb? Ana endi e'tibor beramiz. 1 mol suvda 2 mol vodorod va 1 mol kislorod atom bor. Jami necha mol atom? 3 mol. Pastiga 1 mol uchun qo'yaman. Hozir 1 mol uchun qo'yaman. Faqat 1 mol moddadagisini qo'yishim kerak. 1 mol moddada necha mol atom bor? 1 mol moddada 3 mol atom bor. Men 3 mol uchun qo'ymayman, 1 mol atom uchun qo'yayman. 1 mol modda uchun qo'yayman. 1 mol moddada 3 mol atom bor. 3 mol atom bo'lsa, men bu yerda atomlarni so'ragan uchun atomlarni yozishim kerak 1 mol moddadagi. O'sha uchun 3 mol yozishim kerak, faqat ta'da so'raganligi uchun 6.02 ga ko'paytiraman. 6.02 10 usti 23 ta. Davomida yoza olasizlar, sig'may qoldi. 6.02 10 usti 23. Nima uchun 3 ni 6.02 10 usti 23 ga ko'paytirdim? 3 mol atom bo'lgandan keyin bizda ta'da so'ragandan keyin 3 mol qo'ya olmayman, tagga o'tishim kerak. Tagga o'tishim uchun 6.02 10 usti 23 ga ko'paytirdim. Esimizdan chiqarmaymiz boyagi qoidani, yana bir eslataman. Buni 1 mol deb tasavvur qilyapmizmi? Demak, tarkibidagi hamma narsa molda bo'ladi, ta'da bo'lmaydi. 1 molda 3 ta atom yo'q buni. 1 molning ichida 3 mol atom bor. Ana endi D savolda aytayapti, 0.75 molini tarkibida kislorod atomlarining molini toping debdi. Ana kislorod atomlarining molini so'ragan. 1 mol suv uchun qo'yamiz. 1 mol bu suvni moli, pastiga 1 mol qo'yaman. Bu joyda kislorodni molini so'ragan. 1 mol suvda necha mol kislorod bor? 1 mol suvda 1 mol kislorod bor. 0.75 molda qancha deb topa olamiz. E savolida esa vodorod atomlar sonini so'ragan. Pastiga yana 1 mol uchun qo'yamiz.
1 mol suvda 2 ko'paytirilgan 6,02 10 üstü 23 da. Mana. Birinchi savol beramiz. 1 molning ichida necha mol vodorod bor deymiz. 1 molning ichida 2 mol vodorod bor. Yaxshi. Bunda nimani so'rayapti? Vodorodning ta'sirini so'rayapti. Shu uchun vodorodning molini 6,02 10 üstü 23 ga ko'paytirsam 1 mol suvdagi vodorod atomlari soni kelib chiqadi. 1 molda shuncha vodorod bor? 0,75 molda qancha desam? 0,75 mol suvdagi vodorod atomlarining soni kelib chiqadi. Tushunarli bo'lsa, keyingi masallarga o'tamiz. Mana endi 46-masalaga qaraymiz. 46-masalda karbon angidrid 4.4 gram berilgan. 4.4 gram karbon angidrid A savolda aytayapti, necha mol bo'ladi deyapti. Yana o'sha usulda ishlaymiz. Masalaning shartini yozib olamiz birinchi. 4.4 gram karbon angidrid necha mol deb. Proporsiyani parsistiga esa 1 mol karbon angidrid uchun qo'yamiz. Karbon angidridning massasi berilgan, pastiga 1 mol karbon angidridning massasi qo'yiladi. Buniki 12, buniki 32 qo'shsam 44 gram. Ya'ni karbon angidridning 1 moli 44 gram. Molini so'ragan uchun 1 mol. Qancha desam mol kelib chiqadi. B savolda aytayapti, 4.4 gram karbon angidrid nechta molekula deyapti. Pastiga 1 mol uchun qo'yamiz. Karbon angidrid 44 gram 1 mol. Nechta molekula deganligi uchun molekullar sonini yozamiz. 6,02 10 üstü 23 ta. Keyin C savolda aytayapti, atomlar soni nechta deyapti. 4.4 gram karbon angidridda nechta atom bor deyapti. Pastiga karbon angidridni 1 molni yozamiz. Massasi bo'lgani uchun massasini yozamiz. Atomlar sonini so'rayotganligi uchun atomlar sonini yozamiz. Biz necha mol modda uchun yozamiz har doim? 1 mol modda uchun. 1 mol moddada necha mol atom bor? 1 mol moddada 1 mol uglerod, 2 mol kislorod, jami 3 mol atom bor. Lekin atomning ta'sirini so'raganligi uchun 3 mol deb yoza olmayman, yo 3 ta deyishga ham haqqim yo'q. Chunki aytgandek, 1 molda har doim hamma narsa molda bo'ladi. 1 mol moddada ichidagi nimandir aytmoqchi bo'lsak, proton, elektron, neytron atomlarida sonini nimani aytmoqchi bo'lsak, har doim molda bo'ladi. Yani uni tagiga o'tish uchun 6,02 ko'paytirib yozamiz. Chunki 1 mol 6,02 10 üstü 23 bo'lgandan keyin 3 molimiz 6,02 10 üstü 23 dan 3 barobar ko'p. Shuning uchun ko'paytirib yozamiz. Karbon angidridni massasi 1 molni qo'yamiz, yana 44 gram. D da so'rayapti, karbon angidriddagi kislorod atomlarini sonini so'rabdi. Kislorod atomlarining sonini topadigan bo'lsak, kislorod atomlari soni degani ta'da nazarda tutiladi. Kislorod atomlarining sonini topamiz. Pastiga 1 mol uchun qo'yamiz. 1 molida necha mol kislorod bor? 1 molida 2 mol kislorod bor. Lekin ta'da so'ragan uchun 2 ni 6,02 ga ko'paytirib yozamiz. Tushunarli bo'ladi deb o'ylayman. Keyingisi 44 gram karbon angidrid. E da so'rayapti. Nukleonlar moli. Nukleon degani proton bilan neytronning yig'indisi. Protonni hisoblasam, ikkalasining tarkibida 22, neytronni hisoblasam 22. Bu 1 mol bo'lgani uchun proton va neytronlari ham molda bo'ladi. 22 mol, 22 mol qo'shsam 44 mol jami nukleonlarni moli kelib chiqadi. 44 gramda 44 mol nukleon bor. Nukleonlar bilan massa har doim teng bo'ladi, chunki massani proton neytron tashkil qiladi. Proton neytronning massa soni massani beradi. Proton neytronning soni esa nukleonlarning sonini beradi. 1 mol modda uchun olganda u ham molda bo'ladi, ya'ni 44 mol. F savolda so'rayapti bizadan, neytronlarning molini toping degan. 4.4 gram karbon angidridda necha mol neytron bor? Pastiga 1 mol uchun qo'yamiz. Bu karbon angidridning massasi, pastiga 1 mol karbon angidrid. Bu tarkibdagi neytronlarning molini so'ragan, biz pastiga 1 mol karbon angidriddagi neytronlarning molini qo'yamiz. Neytronlar 22 mol. Bunda 6,02 ko'paytirilmaydi. Nima uchun? Chunki molda so'rayapti, pastiga ham molda qo'yamiz. Agar ta'da so'raganda edi, buni ham 6,02 10 üstü 23 ga ko'paytirib yozardik. Ana endi 49-masala. 49-masalani birinchisida aytayapti, kalsiy oksidining molini toping degan.
Ya'ni 12.04 da molekula saqlagan, kalsiy oksidining molini toping degan. Pastiga 1 mol uchun qo'yamiz. Kalsiy oksid moddasining 1 molidagi molekullar soni. Har doim 1 molda 6.02 × 10^23 da molekula bo'ladi. Molini toping degan 1 mol. Moli kelib chiqadi. İkincisi aytayapti, 12.04 × 10^23 da molekula saqlagan moddaning massasini. Pastiga 1 mol uchun qo'yamiz. 6.02 ko'paytirilgan 10^23 da hisoblaymiz. 40 16 56 gram. Agar mana buni qanday topayotganini bilmasanglar, mavzuni yaxshilab bir takrorlaylar. Ya'ni qayerdir masallarda tushunarsiz bo'layotgan bo'lsa, bu masalani tushunmayotganingizdan darak bermaydi. Bu mavzuni yaxshi o'zlashtirmaganingizdan, ya'ni mavzuda tushunarsiz joylar bo'lgan bo'lishi mumkin, yo bo'lmasa e'tibor bermay ketgan bo'lgan bo'lishingiz mumkin. Agar mavzuda tushunarsiz joyi bo'lgan bo'lsa, savollaringizni berishlaringiz mumkin. Tushuntirishga harakat qilaman qo'limdan kelgancha. 49-da C da aytayapti, kislorod atomlar sonini. Kislorod atomlar sonini so'ragan. Bu molekullarning soni, ya'ni 12.04 × 10^23 da molekula saqlagan kalsiy oksid. Pastiga 1 mol uchun qo'yamiz. 6.02 × 10^23 da molekula 1 mol moddada. Bunda kislorodlarning ta'sini so'ragan. Nechta mol modda uchun qo'yatdik? 1 mol. 1 mol kalsiy oksidda nechta mol kislorod bor? 1 mol kislorod bor. Faqat bizda kislorodning molini so'ramagan, ta'sini so'ragan. Shu uchun 1 mol kislorod degani 6.02 × 10^23 da degani. Keyingisi D da bizdan protonlarning molini so'rayapti. Protonlarning molini topishimiz uchun birinchi 1 molda nechta mol proton borligini bilishimiz kerak. Kalsiyda 20 mol, kislorodda esa 8 mol, jami 28 mol proton bor. Protonlarni topib oldik. Yana savol berilyapti. 12.04 × 10^23 da nechta mol proton bor? Pastga 1 mol uchun qo'yamiz. Bu molekullar soni bo'lgani uchun 1 molda har doim 6.02 × 10^23 da molekula. Bunisida so'rayapti protonlarni molini. Pastiga 1 mol kalsiy oksiddagi protonlarni molini qo'yamiz. Mol bo'lsa har doim 1 mol qo'yish kerak degani emas, tushunyapsizlar-a? Protonlarni molini so'rayapdim, protonlarni molini qo'yaman, 28 mol. A mana bunda nima uchun 1 mol qo'ydim? Chunki kalsiy oksidni o'zini molini so'rayapdi. Har doim kalsiy oksidni 1 mol uchun qo'yamiz dedik, shu uchun 1 ni qo'ydim. A bunda ham har doim kalsiy oksidni 1 mol uchun qo'yamiz, faqat uni tarkibidagi protonni so'ragandan keyin protonlarni molini qo'yamiz. 1 mol kalsiy oksiddagi protonlarni molini. Keyingisi E da so'rayapti bizdan, neytronlarning sonini toping degan. Neytronlarni topadigan bo'lsak, topishni bilasizlar. 28 mol chiqadi. Molekullar soni, shuncha molekula saqlagan kalsiy oksidda nechta neytron bor deyapti. Pastiga 1 mol uchun qo'yamiz. 6.02 × 10^23 da molekula saqlagan kalsiy oksidda 28 mol neytron bor, lekin bizdan nimada so'rayapti? Ta'da so'rayapti. 28 ta deyishga haqqimiz yo'q. Kalsiy oksidni 1 molida, 1 molida deyamizsa, 1 molida. Mol bo'lgandan keyin tarkibidagi hamma narsa molda bo'ladi. Esimizdan chiqarmasak bo'ldi. 10^23 ta. Qoida o'zgarmaydi har doim. Agar sal boshqacha ishlagan bo'lsanglar, maktabdami yo boshqa joydami, ular ham xato usul emas, hammasi 100% to'g'ri. Javob bir xil chiqqan bo'lsa agar. Faqatgina bu usul tushunarliroq usul bo'ladi, ularga nisbatan bo'lishi mumkin. Yana bilmadim, endi bu o'zim fikrlashim. Mana shuni agar polnoshu video darsligidan o'rganaman desanglar, mana shu usulda ketishlaringizga majbur bo'lasiz, chunki keyingi masallarda ham faqat shu usulda ishlaymiz. Faqat esimizdan chiqarmaslik kerak, asosiy eng keraklisi proporsiyada savolni qo'yamiz birinchi, a pastiga esa 1 mol modda uchun qo'yamiz. 1 mol modda degani 1 molni olib kelib qo'ying degani emas. Yuqorisida nimasi berilgan bo'lsa, pastiga o'sha moddaning 1 molidagisini olib kelib qo'yamiz. Tushunarli? Savol bo'lmasa, yes ketdi. Ana endi 49-masalamiz tugabdi. 51-masalaga qaraymiz. 4.816 × 10^23 da suv. 4.816 × 10^23 da neytron saqlagan suv berilgan. 4.816 × 10^23 da neytron saqlagan suvning massasini, suvning molini
kislorod atomlar sonini protonlar molini topishimiz kerak ekan. Bu suvni tasi emas, bu suvni tarkibidagi neytronlarni tasi. Biz ham pastiga necha mol modda uchun qo'yamiz? 1 mol modda uchun. 1 mol moddadagi neytronlarni top qo'yamiz. Neytronlarni topamiz birinchi. Neytronlarni topadigan bo'lsam 8 mol neytroni bor. Ya'ni 1 mol suv moddasida 8 mol neytron bor. Buni hisoblashni o'rganganmiz. 8 mol neytron bo'ladigan bo'lsa, yuqorisida neytron berilgan, pastiga ham 1 mol moddada 8 mol neytron bo'lgandan keyin shu 8 molni olib kelib qo'yishim kerak. Faqat bu tada bo'lgandan keyin pastiga ham tada olib kelib qo'yaman. 8 ni 602 23 ko'paytiraman degan. Suvni massasini so'rayapti, pastga 1 mol suvni massasini qo'yamiz. Suvni 1 mol massasi degani mollar massasi. 18 gram. Savol shunaqa bo'ladi. 4816 23 ta neytron saqlagan suvni massasini toping, deyapti. Biz bilamiz 18 gramda 8 ko'paytirilgan 602 23 ta neytron saqlaganini. 4816 23 tasida qancha desak, proporsiya hisoblab beradi. Ya'ni 18 ni 4816 23 ga bo'lib, ko'paytirib, 8 ko'paytirilgan 602 23 ga bo'lishimiz kerak. Keyingi savolda aytayapti. 4816 23 ta suv 4816 23 ta neytron saqlagan suv necha mol deyapti. Yana pastiga 1 mol uchun qo'yamiz. Neytron bo'lgandan keyin pastiga neytronlarni yozamiz. 1 mol suvda 8 mol neytron bor, lekin tagiga o'tishimiz kerak. Shuning uchun 602 23 ga ko'paytirib yozamiz. Molini so'ragan, shuning uchun 1 mol qo'yamiz. Suvni moli kelib chiqadi. Keyingisida kislorod atomlarini sonini so'rayapti. 4816 23 ta neytron saqlagan suvda nechta kislorod bor deyapti. Pastiga 1 mol uchun qo'yamiz. Neytron bo'lgandan keyin neytronlarni qo'yamiz. Bu joyda kislorodlarni tasini so'raganligi uchun 1 mol moddadagi kislorodlarni qo'yamiz. 1 mol moddada 1 mol kislorod bor, lekin tada so'raganligi uchun 1 molni tagiga o'tkazsak 6.02 23 ta bo'ladi. Keyingi savolda 4816 23 ta neytron saqlagan suvning protonlar soni protonlar molini toping degan. Neytronlarni tasidan protonlarni molini topishim kerak suvdagi. Bu suvdagi neytronlar pastga 1 mol suvdagi neytronlarni olib kelib qo'yamiz. Yana 8 ko'paytirilgan 6.02 23. Bu joyda nimani so'rayapti bizdan? Suvdagi protonlarni molini 1 mol suv uchun qo'yamiz deganmiz pastiga. 1 mol suvda 10 mol proton bor. 10 mol. Buni mavzuda o'rganganmiz. Ko'paytirib bo'ladigan bo'lsa kelib chiqadi. Shunarli bo'lsa masallarimiz davom etamiz. Masallarimiz tugadi. Birinchi qismi. Endi ikkinchi qismiga o'tamiz.